O'zbekiston Respublikasining 24-may 2023 yildagi 844 son bilan Prezident tomonidan imzolangan alkogol va tamaki mahsulotlarining tarqatilishini hamda iste'mol qilinishini cheklash to'g'risidagi qonunga asosan alkogol va tamaki mahsulotlarini quyidagi holatlarda realizatsiya qilish taqiqlanadi. Ya'ni 21 yoshga to'lmagan shaxslarga va ular tomonidan sotilishiga, sotuvchining bevosita ishtirokisiz o'ziga o'zi xizmat ko'rsatish tokchalaridan elektron tijorat shaklida sayyor savdo qilish yo'li bilan ko'chma savdo obyektlaridan tashqarida dorixonalarda, bolalarga mo'ljallangan tovarlar sotiladigan xonalarda, bolalar o'yinchoqlariga, konfetlarga yoki bolalar uchun mo'ljallangan boshqa tovarlarga o'xshatib ishlangan bo'lsa, sog'liqni saqlash, ta'lim, madaniyat, sport inshootlari, sanatoriy hamda tibbiy ijtimoiy muassasalar hududlarida, ta'lim, sport va diniy tashkilotlardan kamida 100 metrdan kam masofada joylashgan savdo obyektlarida, yaroqlilik muddati o'tganda mahsulot sifatini tasdiqlovchi tegishli hujjatlarsiz, donalab yoki ochilgan iste'mol urug'ida sigaretalar va qizdiriladigan tamaki mahsulotiga nisbatan taqiqlar qo'yilgan. Alkogol mahsulotlarini ish joylarda, ko'chalarda, stadionlarda, xiyobonlarda, bog'larda, barcha turdagi jamoat transportida va boshqa jamoat joylarida iste'mol qilish taqiqlanadi. Chilim chekish uchun maxsus ajratilgan joylar faqat chilim berish bo'yicha xizmatlar ko'rsatiladigan ventilyatsiya tizimlari bilan jihozlangan alohida ajratilgan binolar, inshootlar va obyektlarda tashkil etilishi mumkin. Qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran 3 oy o'tgach kuchga kiradi.